Keyin ikki og'izgina samooценка degan narsaga to'xtalib o'tay, chunki bu o'zimizni sevish va o'zimizni qabul qilishga aloqador mavzu. Umuman samooценка nima degan narsa? Samooценка o'z-o'ziga baho berish, o'zini o'zi baholash. Xonimlar, samooценка biz uchun emas. Samooценка o'g'il bolalarniki, bu erkaklarniki. Ayollarniki samooценность o'zini qadr qiymatiga ega bo'lishlik. Xonimlar, bugundan boshlab mana shu videoni hozir eshityapsiz, shundan boshlab to'xtang o'zingizga baho berishni. To'xtating. Biz emas, biz baho berilmaymiz. Ayol kishi uji qiymatli hisoblanadi. Samooценка o'zini baholash erkak kishiga. Biz ularni baholaymiz, ular ham o'zlarini baholaydi. Keling, intihosiga qaraymiz. Ya'ni ildiziga qaraydigan bo'lsak, o'g'il bolalar bolalar kuchi bilan bellashadi. Men kuchliman, men mashina yasashni bilaman, men samolyot uchirishni bilaman. O'g'il bolalar kuchi bilan bellashadi. Qiz bolalarchi? Qiz bolalar chiroyi bilan, nafosati bilan bellashadi. Meni sochim uzun. Meni ko'ylagim parparli. Meni 1, 2, 3 bantiklarim bor. Ya'ni agar tabiatga qaraydigan bo'lsak, tabiat hamma narsa ko'zimizning tagida turibdi. Hamma narsaning javobi ko'zimizning tagida turibdi. Ha? Slavyan ertaklariga ham qaraydigan bo'lsak, o'sha oldingi bir traditsiyalarga nazar soladigan bo'lsak, yigit kelganda qizni qo'lini so'rab, qizni otasi kuyovga, bo'lajak kuyovga bolta urdirgan, o'tin chopishni buyurgan. Qani, kuchi yetarmikan? Bolta ko'tara oladimi? O'tin chopa oladimi? Deb. Demak, mana shundan ham bilamiz, samooценка bu erkaklarniki. Erkaklarga yarashadi baholash. Ayol kishi esa o'zidan o'zi qiymatli. Mana shu samooценканы, samooценность, o'ziga bo'lgan qiymatni, o'ziga bo'lgan bahoni bolaga otasi beradi. Ayniqsa qizni qiymatini, qadr-qiymatini baland bo'lishini ota beradi. O'g'il bolalar rezultat uchun maqtanish kerak. Tufligini yuvib qo'ydimi? Molodets. Ishtonlarini yuvib qo'ydimi? Molodets. Uyga vazifani qilib qo'ydimi? Molodets. Qiz bolachi? Qiz bola molodets deb ota-onasi maqtash uchun bir narsaga ega bo'lishi shart emas. Bir narsani qilib qo'yish shart emas. Qizim, siz malikasiz. Qiz bola shunda o'zidan hech narsasiz maqtaladi. Shunchaki bu dunyoga qiz bola bo'lib kelgani uchun, ya'ni qiz bola Xudoyimning ne'mati, siz bizning malikamizsiz. Siz bir bu dunyoni tebratadigan bir yaratuvchisiz, hayotni yaratuvchisiz ota, ayol kishi hayotni yaratuvchi, to'g'ri Xudoim yaratuvchi, lekin Xudoim ayol kishi orqali demak zurriyotni bu dunyoga keltiradi. Okey, endi ko'rib chiqdik, bu narsa Edipal davrida rivojlanishi boshlanadi, ya'ni qiz bola o'zini qiz bolaligini bila boshlaydi, o'g'il bola o'zini o'g'il bolaligini bila boshlaydi va mana shu narsalar ko'rinadi, ya'ni o'g'il bolalar o'zi men kuchliman, men o'zim mana shu narsani qila olaman deb bellashishni boshlaydi, qizlar esa, demak, kimdir sochi uzun, kimdir bantiklari har xil, mana shular bilan maqtanishni boshlaydi. Demak, mana bu ham siz uchun bitta ko'rsatkich. Samooценка degan narsa bilan samooценность degan narsa ikki xil va yana bir marta aytaman, samooценка biz uchun emas, ayollar, qizlar, xonimlar, samooценканы bas qilamiz bugundan boshlab. Ayol kishi o'zini qiymatini bilish kerak. U har qanday holda ham qiymatli. U bu dunyoni yaratadi, turmushni yaratadi, turmushdagi sarishtalikni yaratadi. Umuman ayollarning funksiyasi, oiladagi funksiyasiga hali yana kelamiz, to'xtalamiz. Okey, endi bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, ayollar, biz o'zimiz uchun qiymatlimizmi? Qadr-qiymatimiz bormi? Mana hamma savol qayerda? Hamma gap qayerda? Hamma gap bizni o'zimizga qiymatli bo'lishimizda. Biz o'zimizga qiymatli bo'ladigan bo'lsak, tashqaridagi ruhimiz ham qiymatli bo'lamiz. Qiymatli bo'lishni, qiymatliligimizni bilishdan to'sadigan ko'p narsa bor. Masalan, shu bolalikda ota bermagan bo'lishi mumkin. Qiz bola otasini maqtoviga yoki onasini maqtoviga erishish uchun albatta o'zini ko'rsatishiga to'g'ri kelgan bo'lishi mumkin. Albatta, ham non yopib qo'ygan, ham osh qilib qo'ygan, ham uy vazifasini tayyorlab qo'ygan, ham uylan supursidirib qo'ygan. Keyin ota-onasi uni yashang qizim degan bir og'izgina. Ya'ni qiz agar hamma narsaga nimadir qilib erishadigan bo'lsa, ya'ni maqtovga bir narsalarni qilib qo'yib erishadigan bo'lsa,
Bu narsa demek ayolda o'zini qiymatini nihoyatda past bo'lishga olib keladi va bu kelajakda qaram munosabatlarga kirib ketishga undaydi. Zo'ravon erligi chidab kelish, zo'ravon ro'zg'orda yashashga va albatta kim ikki og'izgina yaxshi gap gapirsa, o'sha odamning orqasidan erishib ketishga olib keladi. Degan narsa sadoqat bo'lishi mumkin. Masalan, ona o'zini qiymatini bilmasdi, qadrini bilmasdi. Shuning uchun qiz ham xuddi shunaqa bo'ladi. Biz ota-onamizga nihoyatda sodiqmiz, ota-onamizga nihoyatda muhabbatdamiz va ko'pincha muhabbatni ko'zi ko'r va mana shunday jonim onam, siz o'zingizni qadringizni bilmadingiz, men ham sizga bo'lgan muhabbatim va sadoqatim tufayli men ham o'zimga bo'lgan qadrimni bilmayman. Aslida qanaqa bo'lish kerak? Aslida o'sha ona ko'rsatib berdi. Siz o'zingizni qadringizni bilishingiz kerakligini. Ya'ni jonim onam, siz o'zingizni qadr qiymatingizni bilmasligingiz men o'zimni qadr qiymatli bo'lishim kerakligini menga ko'rsatib berdi. Mana bu strategiya to'g'ri strategiya hisoblanadi. A biz ko'pincha birinchi strategiyada qolib ketamiz. Ya'ni jonim onam, sizga bo'lgan muhabbatim va sadoqatim tufayli men ham o'zimni bir tinga olmaydigan bo'laman. Yoki bo'lmasam jonim onam, sizga bo'lgan muhabbatim va sadoqatim tufayli men ham turmushda baxtsiz bo'laman.